Assalomu alaykum futbol muxlislari. Bugun sizlar bilan futbol olamidagi eng so'nggi yangiliklar bilan tanishib chiqamiz. Agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling va ushbu videoga kanalimiz rivoji uchun like bosishni unutmang. O'zbekiston milliy terma jamoasi sobiq bosh murabbiyi Timur Kapadze Indoneziya termasida ish boshlashga yaqin turibdi. Jamoliddin Bobojonovning Telegram kanalida yozishicha, 44 yoshli o'zbekistonlik mutaxassis Indoneziyada yiliga 450 ming AQSh dollari atrofida maosh oladi. Ma'lumot uchun, termaning avvalgi murabbiyi Patrik Kluivert $1 million atroflarida maosh olgan. Hozirda Kapadze shartnomaning so'nggi detallarini hal qilish uchun Indoneziyada bo'lib turibdi. Angliya Premyer Ligasining 12-turida Newcastle Manchester Cityni o'z maydonida qabul qilib, 2-1 hisobida g'alaba qozondi. Dastlab Newcastle hujumchisi Barnes hisobni ochgan bo'lsa, City o'yinchisi Diaz imkoniyatlarini tenglashtirdi. Oradan ko'p o'tmay Barnes dublni rasmiylashtirdi. Ushbu mag'lubiyatdan keyin shaharliklar 3-o'ringa tushib ketishdi. Qarg'alar esa 14-pog'onada borishmoqda. Ushbu uchrashuvda hamyurtimiz Abduqodir Husanov o'yinda ishtirok etmadi. Angliya Premyer Ligasining 12-turida kutilmagan natija qayd etildi. Liverpool o'z maydonida Nottingham Forestga yirik 3-0 hisobida imkoniyatni boy berib qo'ydi. Uchrashuvning 33-daqiqasida mehmonlar futbolchisi Murillo hisobni ochdi. Ikkinchi sayin boshlanishi bilan esa Nikola Savona hisobni 2-0 ko'rinishiga keltirdi. Gibbs White 79-daqiqada o'z hisobiga gol yozdirib, o'yinga nuqta qo'ydi. Shu tariqa o'rmonchilarning ochkolari 12 ga yetdi va jamoa 16-pog'onada bormoqda. Liverpool esa 18 ochko bilan 11-o'rinni egallab turibdi. Ispaniya La Ligasining 13-turida Hans-Dieter Flick boshchiligidagi Barselona Camp Nou stadionida Athletic Bilbao bilan kuch sinashib, 4-0 hisobida zafar quchdi. Dastlab uchrashuvning 4-daqiqasidayoq Robert Lewandowski hisobni ochishga ulgurdi. Birinchi bo'limga qo'shib berilgan daqiqalarning 3-si o'tib borayotganda Ferran Torres farqni 2 ga yetkazdi. 48-daqiqada Fermin Lopes ham o'z hisobiga gol yozdirib qo'yib, hisobni yiriklashtirdi. 90-daqiqada esa Torres dublni rasmiylashtirdi. Shu tariqa Barselona Athletic Bilbao'ni yirik hisobda mag'lubiyatga uchratdi. O'zbekiston Superligasi 29-turi doirasidan o'rin olgan Neftchi Qizilqum uchrashuvida farg'onaliklar 4-1 hisobida g'alaba qozondi. Uchrashuvdagi gollarga Alisher Odilov, Jamshid Iskandarov, Ibrohim Halil Yo'ldoshevlar mualliflik qilishdi. Bu g'alaba Neftchiga muddatdan oldin O'zbekiston Superligasi 2025-yilgi mavsumi chempioniga aylanish imkonini berdi. Neftchi Qizilqum ustidan erishilgan g'alabasi uchun 3 hissa mukofot puli, chempionlik uchun esa mashina va xonadonga ega bo'ladi. Bu haqda Chempionat Aziya fotomuxbiri Rustamxo'ja Nabixo'jayev xabar berdi. Neftchi futbolchilari Qizilqum ustidan g'alabasi uchun 3 hissa mukofot puli oladi. Shuningdek, har bir futbolchi chempionlik uchun Chevrolet Onix va xonadon sohibiga aylanadi, deyiladi xabarda. Eslatib o'tamiz, Neftchi Qizilqumni 4-1 hisobida mag'lub etib, 24 yil kutilgan chempionlikka erishdi. Qarshining Nasaf klubi birinchilardan bo'lib Neftchini chempionlik bilan qutladi. Nasaf futbol klubi Farg'onaning Neftchi jamoasini O'zbekiston chempionligi bilan samimiy tabriklaydi, deb yozdi klub matbuot xizmatida. Ma'lumot uchun, ayni paytda ajdodlar 29-turdan keyin 58 ochko jamg'arib, turnir jadvalida 3-o'rinda bormoqda. O'zbekiston terma jamoasi va Nasaf klubi hujumchisi Husayn Norchayev faoliyatini Qozog'istonning eng kuchli klublaridan birida davom ettirishi mumkin. Bu haqda Qozog'iston Sportda Insider xabarlarga ixtisoslashgan Totalniy futbol kizi Telegram kanali ma'lumot tarqatdi. Bizdagi ma'lumotlarga qaraganda, Qozog'iston Premyer Ligasi klublaridan biri O'zbekiston milliy terma jamoasi hujumchisi Husayn Norchayevga jiddiy qiziqish bildirmoqda. Hujumchi Urugvay bilan o'yinda golda ishtirok etdi. Osiyo Chempionlar Ligasi doirasida Yassin Bunu qo'riqlagan Al-Ahli darvozasiga 2 gol urdi va O'zbekiston chempionatida eng zo'r to'purarlar qatorida bormoqda. 2002-yilda tug'ilgan hujumchi ajoyib holatda va yangi chaqiruvlarga tayyor. Qozog'iston unga faoliyatini qayta tiklashda ideal maydon bo'lishi mumkin.
Hozircha biz uni oladigan klub nomini oshkor qila olmaymiz. Lekin Norchayev bu jamoani haqiqatan ham kuchaytira oladi, deb yozdi Telegram kanali. Bu masalaga taniqli jurnalist Aleksandr Troyskiy oydinlik kiritdi. Bu mutaxassis Huseyn Norchayev Yevrokuboklarda ishtirok etish uchun Yelimay klubiga ko'chib o'tishi kutilayotganini ma'lum qildi. O'zbekiston terma jamoasi va Nasaf forvardi Huseyn Norchayevga Qozog'iston klublaridan biri qiziqyapti. Hamkasblarim jamoa nomini keltirmayapti, lekin men bu klub Yelimay ekanini taxmin qilaman. Nega ekanini so'ramang, bu shunchaki sezgiga tayanish xolos. Mazkur jamoa Yevrokuboklarda o'ynaydi va bu Huseynni jalb etishi mumkin. Bu o'yinchini pul masalasida ham xafa qilmaslik lozim. Nasafda uning maoshi juda yaxshi darajada va bundan kelib chiqib, qozog'istonliklar har oy uchun $20,000 dan kam bo'lmagan maosh ajratish kerak. O'yinchining darajasiga kelsak, u ancha baland. Norchayev O'zbek Super Ligasining eng zo'r to'puralaridan, Nasaf uchun Chempionlar Ligasida gol urdi va terma jamoaga jalb qilindi. Jahon chempionatiga ham borish kutilyapti. Bu summaga Yevropa futbolida tajribaga ega boshqa legioner ham olsa bo'ladi. Biroq Huseynning salohiyati juda yuqori. Agar uni qishda transfer qilsa, jahon chempionatida muvaffaqiyatli ishtirok etgan taqdirda sezilarli darajada qimmatga sotish mumkin. Futbolchi 23 yoshda ekanini ham unutmaslik lozim. Umuman olganda Qozog'iston chempionatida top 4 ga kiruvchi klubga o'tish Norchayev uchun juda qiziqarli variant deb hisoblayman, dedi Aleksandr Troyskiy. Ta'kidlash joizki, Yelimay o'tgan chempionatni 4-o'rinda yakunladi va yangi mavsumda UEFA Konferensiyalar Ligasida ishtirok etadi. Manchester City rahbariyati klub bilan amaldagi shartnomasining yakuniy muddati yaqinlashayotgan ikki futbolchining kelajagi bo'yicha qaror qabul qildi. Daily Mail nashrining ma'lum qilishicha, shaharliklar klub tarbiyalanuvchisi Phil Foden bilan 2027-yilning yozida yakunlanadigan shartnomani yangilaydigan bo'ldi. Sport bo'limi tez kunlarda o'yinchining vakillari bilan muzokarani boshlaydi. Klub mutasaddilari joriy mavsum boshida oltin to'p sohibi Rodri bilan hamkorlikni uzaytirish borasida muzokara boshlagandi. Hozir bu jarayon to'xtatildi. Manchester City xo'jayinlari 29 yoshli ispan futbolchisi salomatligini tiklab olgandan keyin uning kelajagini yana bir bor o'ylab ko'radigan bo'lyapti. Jamoada so'nggi mavsumini o'tkazayotgan markaziy himoyachi John Stonesning kelajagi mavhum bo'lib turibdi. Shaharliklar tajribali o'yinchi mavsumni jiddiy jarohatlarsiz o'tkazgan taqdirda unga yangi bitim taklif qilishi mumkinligini aytilmoqda.